Qorlar mana shu tepada ko'rib turgan navislarning tepasidan tushgan qorlar bo'ladi. Biz hozirda Sirdaryoni Sayxunobod degan joyiga chiroyli qilib navis xizmatlari va darvoza, kachilar, so'ri xizmatlarini ko'rsatib berganmiz. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga hozir ushbu xizmatlarimizni narx-navosi haqida qisqacha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Mana bunday qilib o'z yuradigan qilib bitta so'rimizni donasini 4 million so'mdanga qilib berganmiz. Navesimizga keladigan bo'lsak, navesimiz lazerli fasonda, stoykalari mana bunday qilib lazerli fason qilib berganmiz. Juda ham chiroyli qilib firmalarni ham lazerli fasonda qilib berganmiz. Tepasida yopilgan narsani leksan deyiladi va ko'pchilik buni polikarbonat ham deb aytiladi. Polikarbonat, ruschasi polikarbonat, O'zbekistonda leksan deyiladi. Leksanimiz 15 yil garantiyaga ega. Qozog'iston Almatan leksani hisoblanadi va bu xonadonimizga mana bunday qilib kachilar, 2 dona kachilar ham olib berganmiz. Kachilar nima deyapti? Ishdan kelib madaniy xorda qolgani juda chiroyli narsa bo'ladi bu. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ushbu xonadonimizga qancha mablag' ketgan desalaring, ushbu xonadonimizda to'liq ikkita darvoza, ikkita kachilar, ikkita so'ri va navis xizmatlarini общий 160 million so'mga to'liq bitkazib berdik. Va darvozamiz haqida qisqacha ma'lumotni berib o'tamiz. Mana ushbu xonadonimizga qayta fasonda darvozalarimizni qilib berganmiz. Ushbu darvozamizni 1 metr kvadratini 1 million 300 ming so'mdanga xonadon egasiga to'xtagan. Mana bu ko'rinib turgan oynaklar nejvinka bo'ladi. Mana bu qora yaltiroqdagi joylarimiz Gibo Captiva kraskadan ishlatib berganmiz. Listlariga keladigan bo'lsak, 2lik 1.8 listdan foydalanganmiz. Oralarni shumkali qilib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, biz jamoamizga murojaat qilasizlar. Xudo xolasa, chiroyli qilib temirdan nima xizmat bo'ladigan bo'lsa, xonadonlarga borib chiroyli qilib bitkazib beramiz.